ikkala qulog'i ham parda butun bo'ldi. Bitta bu yoqni bitta ko'rib ko'rsataylik-da. Endi bu tomonni ham bitta ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r. Aslida bo'lib ketgan, o'zinikida bo'lib turibdi parda, ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bemorimizlar 53 yoshdalar, bundan bir oy oldin o'ng tomonlama endoskopik timpanoplastika bajarganmiz. Hozir qayta ko'rikka keldilar. Bitta ko'ramiz. Tashqi eshik yo'lida biroz qatqoqlar bor va mana pardani holati. Ko'rishingiz mumkin, ideal holatda bo'lib turibdi. Mana parda o'rtasida katta defekti bor edi, qon tomiri o'sgan. Biroz bo'sh turibdi parda, sekin-sekin tayyorlashadi va 2-3 oyda eshitish va pardaning holati ham zo'r holatda turadi. Eshitishda o'zgarish bo'ldimi? Biroz ochildi. Qiziq joyi bularda ikkita tomonli ham teshik bor edi. Oktyabr oyida chap tomonni qilganmiz. Bundan bir oy oldin o'ng tomonini qildik. Mana alhamdulillah ikkala qulog'i ham parda butun bo'ldi. Bitta bu yoqni bitta ko'rib ko'rsataylik-da. Endi bu tomonni ham bitta ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r. Aslida bo'lib ketgan, o'zinikida bo'lib turibdi parda, ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r. Kuningiz xayr bo'lsin, salomat bo'ling.